kun tartibidagi ikkita muhim masaladan oldin koronavirus bo'yicha mana hammalaring ko'ryapsizlar zararlanganlar soni o'n to'rt mingga yetdi davolanganlar sakkiz ming albatta odamlarni noroziligini eshityapmiz tez tibbiy yordamni dori darmon vositalari qimmat bo'lganlari joylarda hammasini nazoratga olib mana shu maxsus komissiya bilan shunga taalluqli bo'lgan mutasaddi tashkilotlar rahbarlari mana shu jarayonga jalb etib hamma choralar ko'rilyapti oxirgi uchrashuvimizdan keyin qozog'iston chegarasida rossiya chegarasida turgan juda ko'p fuqarolarimizni olib keldik kelganlarni talab nuqtai nazaridan hamma karantin normalariga e'tibor qilib joylashtiryapmiz rossiyada fuqarolarimizga ham hammamiz muloqotda bo'lib birinchi marta shu temir yo'l bilan iloji boricha tezroq vatanimizga olib kelish choralarini ko'ryapmiz hozirgi raqamlarni ko'ryapsizlarki bizda bundaqa raqam yo'q edi mana bugungi o'n to'rtu nol nolga to'rt yuz ikki nafar bemor aniqlandi hali kechgacha bu raqam ko'payishi tabiiy albatta yana bir marta shifokorlarimizga kattadan katta rahmat aytib ular jonbozlik ko'rsatyapti qahramonlik ko'rsatyapti lekin muammolar juda ko'pligini hammamiz bilamiz shuning uchun xalqimizga murojaat qilib bitta narsani aytmoqchimanki agar biz hammamiz mana shunday xavf xatar yo'lida temir intizom bilan chora tadbirlar ko'rmasak koronavirus deb nom olgan tilsiz yov bu ko'zga ko'rinmas dushman lekin juda ayyor dushman ayyorligini hammamiz ko'rib turibmiz ana shunga qarshi hammamiz kurashishimiz kerak lekin eng avvalo bu xavf xatarni oldini olish bo'yicha temir intizom kerak aytgan narsalarni qilishimiz kerak uyda qanday davolanish bo'yicha masofani qanday ushlash bo'yicha karantin normalari bo'yicha juda ko'p savollar tushyapti ommaviy axborot vositalariga ham yana bir marta katta rahmat ular ham mana shu xalqimizga televideniya orqali ijtimoiy tarmoqlarda ham har kuni bu savollarga mutasaddi tashkilot rahbarlari javob beryapti lekin shunga qaramasdan ko'p joylarda mana shu karantin normalariga e'tibor qilmayapmiz davolash va nazorat tartibini amalga oshirishda yangi strategiya qo'llashni talab qilmoqda shuni yana bir marta aytmoqchiman ayniqsa toshkent shahar rahbariyatiga hamma hokimlarga qayerda karantin normalarini yumshatish kerak qayerda yopish kerak bo'yicha ham shahar viloyat rayon rahbarlari o'zlaring qaror qabul qilishlaring kerak eng katta masala karantin normalariga qattiq e'tibor qilib iqtisodiyotni ham rivojlantirishimiz kerak rahbarni eng katta rahbarligi hozirgi mana shunday og'ir sharoitda eng to'g'ri yo'l topish eng to'g'ri yo'lni hududni rahbari biladi rayonni shaharni viloyat rahbarlari biladi yana bir marta takror takror aytaman mana shunday qattiq sharoitda ishlashga ham yashashga ham o'rganishimiz kerak boshqa ilojimiz yo'q mana dunyo hamjamiyatini har kuni ko'ryapsizlar hamma kurashyapti davolash nuqtai nazaridan vaksina topish bo'yicha juda katta mablag'lar sarf qilinyapti har kuni buni nazorat qilyapti tezroq olimlar vaksina topganda edi qayerdan qancha bo'lishidan qat'iy nazar xalqimizga buni yetkazib kelishga hamma choralarni ko'ramiz lekin ming afsus bu savolga javob yo'q hozir shuning uchun bugun shunday topshiriq bo'ladi alohida to'rtta sektor o'zini hududi bo'yicha dori darmonni zaxirasini har bir viloyat o'zi uzı, o'ziga yaratadi zaxira uch oylik bo'lishi kerak qancha bunga mablag' kerak bo'lsa beramiz lekin bironta aptekada dori darmon vositalari qimmatlashsa odamlarimizni norozilikka olib keladi ana shuni qattiq nazoratga olishlaring kerak yana bir marta aytaman zaxiralarimizda hamma narsa bor yo'g'i olib kelinyapti lekin shu bilan birga joyiga yetib borish qiyin bo'lyapti har bir hududda narx navo har xil bo'lyapti shuning uchun zaxira yaratib narx navosiga juda qattiq e'tibor qilish kerak eng katta masala bozorda narx navo ko'tarish kerak emas viloyatni to'rtta rahbari har bir o'zini hududidagi bozorni nazorat qilish kerak oziq ovqat masalasi bo'yicha o'zbekistonda bironta masala yo'q xudoga ming qalla shukur hozi pishiqlik hozir hamma narsani xalqimizga arzon sifatli mahsulot yetkazib berish choralarini ko'rishimiz kerak qishga tayyorgarlikni hozirdan boshlaymiz hokimlarga shunday topshiriq ertalab bir soat sakkizdan to'qqizgacha kechqurun to'qqizdan o'ngacha ijtimoiy tarmoqlarda tushgan savollarga mukammal javob berasizlar xalqimiz hamma narsani bilishi kerak ana shunga e'tibor qilamiz ikkinchidan tibbiyot sohasidagi epidemiolog shifokorlarimiz boshqa bo'lib qoldi tibbiyot shifokorlarimiz boshqa bo'lib qoldi unday e bo'lishi kerak emas tartib intizom bilan hamma tibbiyot xodimlarini mana shunga jalb qilish kerak nimaga biz bugun e'tibor berishimiz kerak qayerga dori yetmayapti qayerga test ololmayapmiz tajriba orttirdik shu asosda har bir hududni o'zini tajribasi bor toshkentdagi tajriba bilan andijondagi tajribani hech tenglashtirib bo'lmaydi qoraqalpog'istondagi tajriba bilan farg'onani tenglashtirib bo'lmaydi hozir juda og'ir epidemiologik vaziyatimiz agar o'zimiz shu karantin normalariga katta e'tibor qilib chora tadbirlar ko'rmas ekanmiz bu raqamlar ko'payib ketyapti eng meni bezovta qilayotgan o'lim ham ko'payib boshlandi yana bir marta xalqimizga murojaat qilmoqchiman fidoyi va jasur shifokorlarimizga madadkor bo'lib ular bilan birgalikda hammamiz o'z burchimizni sadoqat va matonat bilan bajarsak natija bila. bo'ladi